qadrli kanal a'zolari, bugun sizlar o'zimiz uchun qanday qilib preset yaratish ko'rib o'tamiz. Xo'sh, preset nima? Bu tayyor yig'ib qo'yilgan effektlar hisoblanadi. Qanaqa preset qilamiz deb o'ylaysizlar mumkin hozir. Hozir Premiere o'zidagi bor biz o'zimiz ustirib qo'ygan qo'shimcha plaginlardan o'zimiz uchun eng kerakli effektlarni terib chiqamiz. Xo'sh, bu nima uchun kerak bu? Ortiqcha vaqt tejaydi, ayniqsa ish tig'iz bo'lib turgan paytda popka kirib u effektni qidirib, buni qidirib yurmaysiz. O'zimiz uchun hamma kerakli audio video effektlar, audio video perexodlarni yig'ib olamiz. Xo'sh, bu uchun nima qilamiz? Xo'sh, bu uchun mana effects ko'tamiz. Effects oynamizni olib, bu tarafiga qo'yib olamiz. Mana uzun qilib, o'zimiz uchun presetimizni hosil qilishimiz uchun mana bitta popka ochib olamiz. New custom bilan mana o'rniga o'zimizga kerakli qilib, misol uchun My Studio deb qo'yamiz. Ana endi bunga effektlarni ketma-ket tashlashni boshlaymiz. Xo'sh, eng ko'p ishlatiladigan audio transitiondan abjunida ko'rsatayotganman, eng kerakli menga custom player ana. Hop, kelib My Studio ichiga tashlaymiz, mana ochib ko'rsa tushgan bo'ladi mana. Hop, ketma-ketlikda tushib ketaveramiz. Video effekt o'tamiz. Video effektdan bizga ko'p ishlatiladigan blurdan, xo'sh, Gaussian blur. Asosan ishlatadiganim shular, transitionlardan. Mana ko'rib turganingizdek, o'zimiz uchun mana preset yaratib oldik. Eng kerakli bu ko'p ishlatadigan effektlarimiz. O'zingizlarning vaqtingizni o'zingizga tejaylar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.